bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyoqarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz 7-kanal dasturini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bugungi mavzuimiz 3ta burch vakillarini qiyin va og'ir taqdir kutmoqda. Burch vakillarining 3ta belgisining hayot yo'lida ko'p to'siqlarga duch kelishi mumkin. Burch vakillarining davrasining bu vakillarni qiyin taqdir kutmoqda. Tarozi burji. Juda ularning atrof muhitiga ta'sir ostida. Ular ko'pincha rahbariyat, do'stlar va hatto oila tomonidan bosim o'tkazadilar. Bunday aralashuv tarozi burjining baxtli hayot kechirishiga to'sqinlik qiladi. Bunday taqdirga yo'l qo'ymaslik uchun o'z harakatlaringiz uchun mas'uliyatli bo'lishni va qaror qabul qilishda mustaqil bo'lishni o'rganishga arziydi. Egizaklar burji. Ularning yashashiga to'sqinlik qiladigan juda ko'p komplekslar mavjud. Bu belgi vakillarni boshqalarga doimo biror narsani isbotlashga majbur qiladi. Shuningdek, egizaklarning yomon odatlariga e'tibor qaratsak, ular ham hayotdan zavqlanishlari kerak. U xotirjam va muvozanatli bo'lishi uchun. Qisqichbaqa burji. Hech qanday sababsiz tushkunlikka tushishi mumkin va ularning hammasi haddan tashqari hissiyot tufayli bir oz baxtliroq bo'lishi uchun har qanday vaziyatda yordam bera oladigan do'stlar orttirishga arziydi. Faqat muloqotdagi samimiylik ularga muvaffaqiyatga, ijobiy munosabatni topishga imkon beradi. Shu bilan bugungi videoroligimiz tugadi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.